Muslima ayollar o'qish kerak bo'lgan top 5 ta kitoblar ro'yxati. Birinchi qism. Birinchi kitobimdan sizga bir parcha o'qib berishga ijozat bering. Boshimizga og'ir tashvishlar tushib qolsa, ko'zimizga dunyo qorong'u bo'lib, yashagimiz kelmay qoladi. Go'yo kelajak hayotimiz zimistondek, bizni hech qanday yaxshilik kutmayotgandek, go'yo bu hayotda birorta mehribonimiz qolmagandek his qilamiz. Shunday paytda juda ko'plar o'zlariga o'lim tilashar ekan. Bu hayotda yashagilari kelmay qolar ekan. Xo'sh, bu to'g'rimi? Bu tushkunlikdan qanday qutulish mumkin? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilar: hech biringiz biron kulfat tufayli o'ziga o'lim tilamasin. Bunday illat o'zi aslida o'z dinini yaxshi bilmaydigan, iymoni zaif insonlardan chiqar ekan. Eng to'g'ri yo'l esa qayg'u kelganida aynan shu duoni aytish ekan. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Bu hadisni Salama roziyallohu anhu rivoyat qilganlar. Kitob muallifi qo'shimcha qilib aytadilar: shu duoni aytgan inson 3 ta narsaga erishadi. Alloh unga salovat aytadi, Allohning rahmatiga erishadi va Alloh unga hidoyat va to'g'ri yo'lni ko'rsatadi. Tez orada Qulog'im senda kitobi bo'yicha yutuqli o'yin bo'lib o'tadi. Qatnashish uchun esa opisaniyani o'qing.